Assalomu alaykum. Xo'p, bugun sizlarga Chang'an QYC avtomobilimizni obzorini qilamiz. QYC avtomobillarimizni boshqa yuk avtomobillaridan farqi, ya'ni afzalliklari, buni motor qismini yaponskiy texnologiya ishlatilishida va rama qismini boshqa yuk mashinalarga nisbatan qalinligi va baquvvatligida va resor qismini Yevro standart bo'yicha joylashuvida farqi. Chang'an O'zbekistonda hozirgi kunda ikkita avtomobil zavodi faoliyat yurityapti. Ya'ni biri Chang'an QYC avtomobillarimiz va Chang'an Hubei avtomobil zavodini avtomobillari sotuvda. Endi ikkita Chang'an to'g'ri Xitoy avtomobillari, lekin uni ham Chang'an QYC avtomobilda Chang'an Hubei bilan farqi metallini baquvvatligida, ya'ni rama qismini ham sifatli metallda ishlanganida, resor qismini esa anaqa mostni tepasida joylashganligi, ya'ni bu Yevro standarti bo'yicha talabiga javob beradi. Ya'ni siz yuk ortganingizda albatta orqa qismi yukingizga qarab sal eziladi. Ezilganda resori tegida bo'lsa, u obyektlarga, qurilish obyektlariga kiradigan bo'lganda tegib qolish ehtimoli yoki dala sharoitlarida tegib qolish ehtimoli yuqori bo'ladi. Shuni evaziga Chang'an QYC avtomobil zavodi buni qayta ishlab chiqib, tepa qismiga joylashtirgan va yuk olish qobiliyatini yanada baquvvatlashtirgan. Yana bir afzalligi avtomobilimizni motor qismi. Ya'ni motor qismi Chang'an QYC avtomobili Yapon texnologiyasini qo'llashligida, ya'ni buni asli Mitsubishi avtomobilidan olib, o'zida Soken brendi asosida ishlab chiqaradi. 4 silindrli, atmosferli, zubchta sepli bo'ladi avtomobilimizni va blok qismi chugun. Iltimos e'tibor beringlar, chugun, alyumin blok emas. Chugun blok tirikchilikka chiqqanda, gaz qo'yganingizda, ya'ni metan qo'yganingizda ham erib ketmaydi va klapanlaringizni kuydirib qo'ymaydi. Mana shu tarafiga albatta e'tibor bering. Xo'p, avtomobilimiz turlari, ya'ni Chang'an T3 ochiq bortli avtomobilimiz, Chang'an T3 tentli avtomobillarimiz, Chang'an T3 furgon avtomobillarimiz va Chang'an T3 xolodilnik, ya'ni refrigeratorli turlari ham mavjud. Avtomobillarimizni sotib olmoqchi bo'lsangiz, uni 100% naqd to'lovga yoki pul o'tkazish yo'li, ya'ni перечислениyaga, avtokredit bank orqali yoki bizda foizsiz muddatli to'lovga ham xarid qilsangiz bo'ladi. Xo'p, avtomobillarimizga 2 yil kafolat beramiz. Tadbirkorlarimiz, iltimos e'tiborli bo'ling. Avtomobilimiz biznesingiz rivoji, tirikchilikda bo'lsa, albatta baraka beradigan avtomobil bo'ladi.